Yo'qchilik erkakni sekin o'ldiradi. Bir kunda emas, har kecha, har sukutda va har o'ylanib qolganida erkak bir o'lib tiriladi. U kulib yuradi, ichida bo'ron bo'ladi. U jim yuradi, ichida qichqiriq hayqiradi. Bolasi nimadir so'rasa javob topolmaydi. Ayoli qarasa ko'zini olib qochadi. Chunki erkak qo'li bo'sh paytda ham orini yerga tashlamaslikka majbur. U yiqilsa ham o'rnidan turadi, yig'lasa ham ichiga yutadi. Och qolsa ham bosh egmaydi, ochligini minnat qilmaydi. Alloh ko'ryapti, jim sabrini ham, yutilgan alamini ham. Shuning uchun erkakni boshi egilmasin. Erkakni yo'qchilik o'ldirib qo'ymasin. Erkakni so'zini o'ldiradigan ham, erkakni boshini egadigan ham, gapirmasdan bir nuqtaga qarab o'tirib ko'ziga yosh keladigan ham bu yo'qchilikni kasofatidan bo'ladi. Erkaklarda hech qachon so'zi ikki bo'lmasin. Oilada hamisha ayolni oldida erkakni so'zi o'tkir bo'lsin. Bolasini oldida erkakni so'zi o'tkir bo'lsin. Vaholanki erkak bor xonadonda baraka bo'ladi. Erkak bor oilada ustun bo'ladi, tayanch bo'ladi. Erkak kishining bir so'mi ayol kishini ming so'midan barokatli bo'ladi. Erkakni boshi egilmasin, egilsa ham faqat sajdada Robbisini huzurida egilsin.